o'sha davrda Bunyodkorning qarzlari taxminan 3 milliard 200 million so'mni tashkil qilar edi. Shartnomani Ziramax kompaniyasi tuzgan. Buni berkitish kerak emas, ochiq oydan aytish kerak. Bu ham katta bir g'alaba. Marhamat, futbol oilasini tark etsin. Biz odatda Malayziyalarni mensimaymiz, ularda chempionatlar, lekin ular MIB tomonidan klub avtobuslari olib qo'yilgan. Bu voqealarga tushuncha berib o'ta olasizmi? To'g'ri, alam qiladi, insonga alam qildi, lekin bu 350 mingdan 100 ming dollarini ishlatdik. Qolgani hisob raqamimizda turibdi. To'g'ri, hozir juda ham chiroyli javob berdingiz, lekin savolga javob bermadingiz. Men yana bir savol qaytaraman. Xo'p, Vadim Abramov nima uchun ketdi? Assalomu alaykum, qadrli Sportsuz YouTube kanali, Sportsuz sayti muxlislari. Mana biz bugun o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi mehmonimiz so'nggi kunlarda o'zbek futbol muxlislari e'tibor markazida bo'lib turgan Ulug'bek aka Mirzayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ulug'bek aka, xush kelibsiz Sportuz ofisiga. Bugun siz bilan suhbatlashish uchun mavzular bisyor, fikr almashish uchun mavzular bisyor. Shu sababdan agar tayyor bo'lsangiz, savollardan boshlaymiz berishni. Bemalol, bemalol. Xo'p, bizdagi odatiy savol, Ulug'bek Mirzayev nechanchi yil qanday oilada tavallud topgan? Men 1978-yil 1-oktyabr kuni Andijon shahrida tavallud topganman. Aytaylik, ishchi xizmatchilar oilasi desam ham bo'ladi. Boisi otam o'sha paytda qurilish kompaniyasida ishlar edi. O'zi matematika sohasi bo'yicha o'qituvchi, muallim. Onam esa arxitektor, ya'ni ikkalasi ham hozir nafaqada. Onam ham bitta joyga ishga kirib, shu arxitektor bo'lib ishlab, bitta joydan nafaqaga chiqqan. Biz oilamizda barcha ota-onamiz shu o'qishga, oliy ma'lumotli bo'lishga birinchi navbatda e'tibor qaratishgan. O'ylaymanki, bugungi kunda erishgan barcha muvaffaqiyatlarim yoki meni ukalarim, singillarim erishgan muvaffaqiyatlar shu ota-onamizni qat'iy turib o'qishda, именно savod olishda juda bizga nazorat qattiq olishganlari rol o'ynagan deb o'ylayman. O'z qaysi sohada o'qigansiz? Men o'zi asli moliyachiman. Men rus sinfda o'qiganman, shuning uchun mutaxassisligim ham bakalavr tizimida finansiy kredit, ya'ni moliya va kredit yo'nalishi bo'lgan. Undan keyin biz birinchi bakalavrlar hisoblanamiz. Birinchi 1999-yil magistratura tashkil qilinganda Toshkent moliya institutini upravleniya gosfinansami, ya'ni davlat moliyasini boshqarish yo'nalishini bitirganman. Hozir iqtisod fanlari magistri hisoblanaman. Va futbol sohasiga bo'lgan qiziqishim va o'zimi aytaylik mutaxassisligim bo'yicha hozirgi davr ham izlanishlarda olib boraman. Hozirgi kunda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida mustaqil izlanuvchi sifatida aynan moliya sohasi va futbolni uyg'unlashtirgan mavzu, ya'ni hozir bilasiz, hali nomzodlik dissertatsiyasi PhD deb nomlanadi. O'sha ustida ish olib boryapman. Xudo xolasa yaqin 1 yil 1 yarim ichida himoyasini qilsam kerak. Mavzu ham O'zbekiston futbol klublarini byudjetlarini asosiy homiylardan o'zga bo'lgan, ya'ni boshqa manbalardan moliyalashtirish ishlarini takomillashtirish yo'nalishiga bag'ishlangan, ya'ni davlat tomonidan ajratilayotgan mablag'lardan tashqari yana futbol klublari qaysi boshqa manbalar orqali o'zlarini moliyalashtirishi mumkin, qanday manbalar bor, ulardan qanday foydalansa bo'ladi, qanday zaxiralar bor, shular ishida hozir ish olib boryapman. Ayni futbolimiz uchun ayni muddao ishga qo'l uribsiz, hammasini omonisan bitira olishingizga tilakdoshmiz. Mana endi qisqa tanishuvdan so'ng Bunyodkor jamoasidagi faoliyatingizga e'tibor qaratamiz va keling biroz 5 yil orqaga qaytamiz. Siz jamoaga kelganda Bunyodkor deyarli cho'kib bo'lgan bir kema edi. Siz jamoa ruliga ilk bor kelganingizda qarzlar, hal qilinmagan shartnomalar, muammolar, bularni hammasini yengib o'tish uchun bir necha oy kerak bo'ldi, xolos. Va ayrim mana shu intervyuga tayyorlanish jarayonida bir ma'lumotga e'tibor berdim. Bunaqangi moliyaviy qiyin vaziyatda turgan jamoani olib chiqib ketish uchun kamida 2 yil muddat kerak bo'lgan ekan. Sizga siz uchun bu 7 oyda amalga oshirilgan ish bo'lgan. Buni asosiy sababi nimada deb o'ylaysiz? Mana shu cho'kish arafasidagi jamoani katta tezlikda tepaga olib chiqish moliyaviy jihatdan. Buni bir nechta omillari bor, to'g'ri aytdingiz. Birinchi navbatda futbol olamida va umuman boshqa sohada ko'p masalalarda xalqaro aloqalaringiz, umuman o'zingizning aloqalaringiz hal qiladi. Birinchi navbatda shunday masala ko'tarildiki, Bunyodkor jamoasini superliga qo'yilmasligi masalasi ham ko'tarildi, lekin bu sport prinsiplariga zid edi. Men so'nggi yillarda umuman shu Osiyo futbol konfederatsiyasi, FIFA yoki boshqa milliy assotsiatsiyalar vakillari bilan
juda yaqin aloqadaman. Bunga sabab bo'lgan men Osiyo Chempionlar Ligasi seminarlarda Bunyodkor nomidan seminarlarda turli xil tajriba almash konferensiyalarda ishtirok etganligim bo'lgan va shu Bunyodkor jamoasi sport prinsiplariga zid Superligaga qo'yilmaslik haqida gap chiqqandan keyin men Shvetsariyalik do'stlarimizga bog'landik va ularni O'zbekistonga taklif qilishga muvaffaq bo'ldik. Shunda FIFA vakili Thomas Sprecher Shvetsariyadan tashrif buyurdi, yurist va unga qo'shimcha ravishda ular butun dunyoda ishlaydi, hatto MDH davlatlarida ham ularda vakolatxonalari bor, ya'ni yuristlar demoqchiman. Shunda Alexey Dudko Moskvalik yurist bilan birga tashrif buyurishdi. Ular bilan professional futbol ligasiga biz tashrif uyushtirdik. Rahbariga ular tushuntirishdi bu narsa zid ekanligini. Agarda Bunyodkor shunchaki Superligaga hech qanday sababsiz qo'yilmaydigan bo'lsa, O'zbekiston professional futbol ligasini va tegishli O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini FIFA tomonidan katta muammolar kutib turishligini tushuntirishdi. Va shu sababdan Bunyodkor jamoasi Superligada qoldirildi. Bu arada barcha yozma ishlar ham amalga oshirildi, faqatgina aytaylik og'zaki emas. Undan tashqari to'g'ri aytdingiz, endi moliyaviy muammolarga keladigan bo'lsak, men 2019-yilning 8-yanvar kuni Bunyodkor klubiga bosh direktor bo'lib tayinlangan bo'lsam, o'sha davrda Bunyodkorning qarzlari taxminan 3 milliard 200 million so'mni tashkil qilar edi. Biz bosh homiydan tashqari yana boya aytganimdek boshqa manbalardan pul qidirishga tushdik va reklama joylarini sotish evaziga Bunyodkorga 2019-yilning o'zida taxminan 4 milliardga yaqin pul tushirdik. 4 milliardga yaqin pul. Qarz 3 milliarddan oshiqroq. 3 milliard 200 million edi. Ya'ni bu qarzlarimiz yopishga, ya'ni bosh homiy tomonidan aytaylik oylik maoshlar uchun, mukofot pullari uchun, oziq-ovqat uchun, badal pullari uchun pul ajratib turildi, lekin qarzdorliklarni yopishga o'zimiz ham harakat qildik va menimcha tarixda birinchi marta buni tarix zarvaraqlarini varaqlab chiqish kerak. O'zim Malayziya, Koreya chempionatlarida to'p surayotgan futbolchilarimizdan gaplashib turamanda, ularga havas qilaman. Boisi Malayziya, Koreyada oyning 25-chi kuni, aytaylik 25-chi mart kuni futbolchilar mart oyligini olishadi. Ya'ni oy yakunlanishiga 5 kun qolganda. Malayziyada ham xuddi shunaqa. Shuni orzu qilib yurardim va o'sha qarzdorliklarni yopib, mana Bunyodkor jamoasi futbolchilari bilan gaplashsangiz bo'ladi. Buni Lutfulla To'rayev, shu 2019-yilda o'ynagan futbolchi yoki boshqa xodimlar bilan gaplashsangiz bo'ladi. 25-chi dekabr kuni yil yakunlari qilib katta bayram dasturxoni qildik yangi yilga bag'ishlab va mavsum yakunlariga jamoa nihoyat 3-chi o'rinni egalladi. Shohsupaga qaytdi o'sha yili va 29-chi dekabr kuni biz dekabr oyligini to'lab 2019-yilda 0-0 qilib 2020-yilga o'tib bordik. Ya'ni meni orzuimdagi klub, meni xohishimdagi ish xuddi shunaqa bo'lish kerak o'zbek klublarida ham, ya'ni hech qanday qarzdorlik qolish kerak emas va hozir ham shunga intilyapmiz. Mana orada tanaffus bo'ldi. O'ylaymanki, bu niyatimizga erishamiz va bu narsani muntazam tarzda bosh homiyga ham tushuntirishga harakat qilamiz. Undan tashqari o'zimizning mehnatlarimizga ham tayanamiz va shu narsani o'zbek futboliga muntazam tarzda, qat'iy tarzda olib kirishga hozir mehnat qilyapmiz va shuni orzu qilamiz. Avvalambor bu har bir o'zbek futbol klubi rahbari uchun o'rnak bo'ladigan ishlar qisqa muddat ichida. Mana shu muammolar ichida Rivaldo va Skalarining qarzlari ham hal etildi. Shu haqida batafsil tushuntirib bersiz, qancha summa to'lab berildi yo qanaqa sud jarayoni bo'ldimi bu haqida? Yo, bu yerda Skalarini birinchi masalasiga keladigan bo'lsak, Luis Felipe Skalarining FIFA ga Bunyodkor ustidan arznoma muddati FIFA qoidalariga ko'ra, bilsiz, 2 yildan tortishuv keltirib chiqargan voqeadan 2 yil o'tib ketgan bo'lsa, FIFA bunday arznomalarni ko'rib chiqmaydi. Uskalarining huquqshunoslari bu yerda qandaydir xatolikka yo'l qo'yishgan yoki ishni cho'zib yuborishgan, bu muddat o'tib ketganligi uchun avtomatik tarzda Skalarining e'tirozi bo'yicha ishni yopdik biz. Ya'ni shu narsani isbotlay oldik, bu 2 yildan o'tib ketganligini. Rivaldo masalasiga kelsak, Bunyodkor jamoasining qarzdorliklari aslida Bunyodkor futbol klubining qarzdorligi mavjud bo'lmagan. Boisi uni bilan tuzilgan shartnomadagi summalar unga vaqtida to'langan, lekin u bilan qo'shimcha shartnomani Zeramax kompaniyasi tuzgan. Buni berkitish kerak emas, ochiq oydin aytish kerak. Biroq Zeramax kompaniyasi inqirozga uchragandan keyin bu to'lovlarni Rivaldo ololmadi. Lekin ularning yuristlari baribir bir qandaydir haqiqatni ham tan olish kerak. Rivaldo o'sha Bunyodkorning kiyimida maydonga tushgan-ku,
Bunyod Rivaldo'da urgan golları jeramak istemez. Bunyodkor'daki turnir jadvaliga ochko keltirgan ki yoki Bunyodkor'da kiritgan to'plarning soni Bunyodkor yozilgan ki yoki Mashalga emas yoki Andijonga emas shu tomondan haqiqat tomonini ham tan olish kerakligini bildirishgan. To'g'ri, buni tan olish kerak. Biroq o'sha biz ham Rivaldo'ning bu yo'nalishdagi e'tirozlari bizga aynan klub sifatida Bunyodkor futbol klubiga hech qanday o'sha hujjat tomonidan, shartnoma, mehnat shartnomasi, mehnat munosabatlari tomonidan uni ham biz isbotlay oldik va shu tomondan Rivaldo'ning ishi ham Bunyodkorga hech qanaqa hozirda muammo tug'dirmaydi. Vaholanki sizga qadar bu narsa anchagacha Bunyodkorning yelkasida yuk bo'lib turgandi bu ikkita omil. Mana demak bu rasman bu narsada to'xtatildi. Skalari va Rivaldo. Hozircha to'xtatilgan bu narsa. Nega buni davom bo'lib qolishi ham mumkinmi? Endi har xil holat bor, chunki apellyatsiya jarayonlari bor, xabaringiz bo'lsa yoki boshqa, lekin hozircha Bunyodkorda bu muammo yo'q deb ayta olaman. Boisi har yili klub Osiyo futbol konfederatsiyasining klublar litsenziyalar jarayonidan o'tadi. Bu litsenziyalar jarayonida o'sha birinchi yillardayoq, aytaylik 4 yil, 3 yil oldin shu Rivaldo Skalari bo'yicha qarzdorliklar nima bo'ldi degan savol kelardi. Biz bu hujjatlar, tegishli hujjatlarni ularga jo'natganimizdan keyin bu narsa ularni kun tartibidan olib tashlangan. Hozir u muammo Bunyodkorni gardanida Osiyo futbol konfederatsiyasi miqyosida ham yo'q. Bu ham katta bir g'alaba. Xo'p, MIB tomonidan klub avtobuslari olib qo'yilgani, bu voqealarga tushuncha berib o'ta olasizmi? Buning sababi va bu qanaqa yechilgani? Bu MIB tomonidan olib qo'yilmadi. Faqatgina o'sha o'zimizni garajimizdan biz avtobus va boshqa klubga tegishli yengil mashinalarda chiqishiga taqiq qo'yildi. Bu harakatlanmasin. Harakatlanmasin bo'yicha. Ya'ni o'sha paytda Sergey Lushan ish ko'rilgan edi sudda. Sergey Ivanovich Lushan Bunyodkorda 2015-2016 yillarda ishlagan bosh murabbiy sifatida, lekin o'sha yillari 2016-2017 yillari Chempionlar Ligasida jamoa qatnashgan va esingizda bo'lsa, Chempionlar Ligasi guruh o'yinlarida adashmasam 12 ta o'yindan bitta g'alabaga erishganmiz va bir durang 10 ta o'yinda mag'lubiyat uchun hech qanday qoniqarsiz natija bo'lgan va O'zbekiston klublarining reytingi pasayishiga ham sababchi bo'lgan. Lekin o'sha paytda bosh murabbiy sifatida bunga ko'tarma pullari me'yoridan ortiqcha tarzda ko'tarma pullari yozilib yuborilgan bo'lgan. Bu ishdan ketgandan keyin shu narsani sudga bergan. Bu yerda Sergey Lushan Bunyodkorni sudga bermoqda. Sudga bermoqda. Bu narsaga ham ikki tomonlama qarash kerak. Futbol qonunlari bo'yicha u Rossiya fuqarosi, bu O'zbekiston klubi FIFA'ga, ya'ni xalqaro sport arbitraj sudiga murojaat qilish kerak. Lekin u ham o'z tomonidan o'z uchun ham to'g'ri yo'l tutgandir, chunki u murojaat qilganda uni ham 2 yillik muddati o'tib ketgan edi. Lekin fuqarolik sudi bu narsani 2 yillik muddatni tan olmaydi. Fuqarolik sudiga berdi. Fuqarolik sudi qaysidir qismda Bunyodkor haq, qaysidir qismda Lushan haq deb o'rtada u taxminan 750 million so'm talab qilib murojaat qilgan edi. Buni sud faqatgina 375 million, ya'ni yarmini qondirib berishdi, undirib berishdi, qaror chiqargan. Shu yerda bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, Sergey Lushan shunday qoida bor, FIFA qoidalari bo'yicha futbolchi sportchilar birinchi navbatda nizoni aytaylik yarashib hal qilish kerak. U hal bo'lmasa professional futbol ligasiga, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga, eng oxirgi instansiya sifatida sport arbitraj sudiga, FIFAga murojaat qilish kerak. Fuqarolik sudiga murojaat qilish taqiqlanadi deb yozib qo'yilgan FIFAda ham. Agarda birorta murabbiy, futbolchi birdaniga fuqarolik sudiga murojaat qilsa, u o'sha liga a'zoligidan o'chirilishi kerak, ya'ni chetlatilishi kerak. Biroq Lushan bizdan keyin Sug'diyonada ishladi, undan keyin Dinamoda ishladi. Ya'ni bu narsada ham o'ylaymanki, shu qonunlarimizni ham yo'lga solib qo'yish kerak. To'g'ri, u fuqarolik huquqini tanladimi? Marhamat, futbol oilasini tark etsin. Agarda futbol oilasining ichida hal qilmoqchi bo'lsa, futbol oilasida qolsin. Hozir ham shu bo'yicha bir meni o'zimni takliflarim bor, bu masalaga ham bir e'tibor berish kerak. Qarang, Lushan o'z haqqini talab qildi, lekin Bunyodkor o'z haqqini talab qilmadi. Ya'ni Lushanni sizlarda imkoniyat bor edi, o'zbek futbol klublarida ishlatib, umuman futboldan chekkaga chiqarib yuborish. Buni biz emas, unga ruxsat beradigan aytaylik litsenziya, murabbiylik litsenziyasini beradigan yoki murabbiy litsenziyasini taqiqlab qo'yadigan tashkilotlarimiz bor. Ular tomonidan bu narsa amalga oshirilmadi. Misol uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan yoki professional futbol ligasi tomonidan, balki buni yuridik tomondan ko'rib chiqish kerakdir. Men aytayapmanki, Lushan ham o'zini nimasini, huquqini bejizga u juda aqlli yo'l tutdi. Futbolga murojaat qilganda futbolda unga yo'l yopiq edi, shuning uchun fuqarolik sudiga murojaat qildi va uni plyusi boshqa davlat fuqaroligi bo'lgani.
endi bu qanday plus minusligini bilmayman, lekin O'zbekiston fuqarosi bo'lsa ham, men xuddi shunaqa fuqarolik sudi qabul qilardi uning ishini. Endi bu yerda menimcha bu fuqarolik sudlari uchun ham tan olish kerak, bu yangi soha, futbol sohasidagi tortishuvlar yangi soha. Shuning uchun men o'yladimki, Bunyodkorniki ham emas, Lushandiki ham emas, o'rtaga puldi bo'lib shuni qaror chiqarib qo'yildi deb o'ylayman. Chunki o'sha yerda Bunyodkorni ham haqdorligi bor edi. Chunki biz savol berdik, nega Lushan 15-16 yilgi pullarini nimaga 15-yilgi 16 yil so'ramadi, 17 yil so'ramadi, 18 so'ramadi, 19 yil kelib so'radi. Ya'ni bu ham noto'g'ri. Ya'ni nega u 15 yilgi pulini to'liq olmasdan turib 16 yil uchun shartnoma imzoladi klub bilan, misol uchun? Majburlamagan. Bu yerda menimcha bu pullarga umidan bo'lmagan, keyin oxir oqibat qarasaki u jamoadan ketib qoldi va alam qilib alamli tarzda sudga berdi. Endi balki uni huquqi bu, buni men hozir muhokama qila olmaymiz. Avtobuslarimizga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha davrda shu narsa, shu holat yechilguncha avtobuslarimizga taqiq qo'yilib turdi, lekin biz bundan nima deydi, vaziyatdan chiqib keta oldik. Xudoga shukr, boshqa jamoalarimiz bilan aloqalarimiz yaxshi. Misol uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining avtobusidan foydalanib turdik. Qaysi o'yinda AGMK jamoasining avtobusidan foydalanib turdik. Qaysi o'yinda Qo'qon jamoasining avtobusidan, ya'ni Bunyodkor jamoasi O'zbekchilik bo'pti deb yo'q. Bunyodkor jamoasi, Bunyodkor futbol klubi terma jamoamizga, mana misol uchun yaqinda Argentina futzal terma jamoasi keldi, Bunyodkorning Mercedes zamonaviy avtobusi olib yurdi. Ya'ni bizga ham murojaat qilishadi. Biz hech kimdan qizg'onmaymiz, chunki bu avtobuslar, bu maydonlar futbol uchun yaratilgan. Bu yerda futbol o'ynash, masalan, O'zbekiston terma jamoasini raqiblari keladi. Quvvat kelsa, Quvvatga maydon beriladi. Qizlarda raqibi kelsa, ularga beriladi. Yoki o'sha o'zimiz terma jamoaga, Olimpiyaga. Bundan qizg'onishimiz kerak emas, chunki bu yerlarda yaratishayotganda, bu yerlarda bunyod etishayotganda o'sha shuni ustida turgan odamlarda eng birinchi fikri shu yerda futbol bo'lsin, futbol o'ynansin, shu avtobuslar xalqqa xizmat qilsin, jamoalarga xizmat qilsin degan. Shuning uchun bizni haqqimiz yo'q birovga bermaslikka. Xuddi shunaqa mana haliga aytadiki, Xudoyam o'zi ko'rib turibdi hammasini. O'sha paytda biz murojaat qilgan birorta jamoa yo'q demadi, yordam berib turdi, vaziyatdan chiqib ketdik shunaqa qilib. Albatta, ajoyib tashkiliy ishlar uchun ham qoyil qolish kerak Bunyodkor jamoasiga. Xo'p, mana siz hammasini juda ham o'rinli yuqori tempda olib keldingiz va kutilmaganda ishdan olindingiz va ishdan olingan jarayoningizda sizga hech qanday e'tiroz yo'qligini ma'lum qilishdi hammani oldida, bu majlisda bo'lgan voqea. Sizga hammasi uchun rahmat, zo'r ishladingiz, rahmat, marhamat. Bu qanaqa ta'sir qildi odamga, mehnat, shuncha yillik mehnat? To'g'ri, alam qiladi, insonga alam qildi, lekin bu o'sha paytda ta'sischilarni qarori deb qabul qildik biz. O'sha paytda o'zidayoq meni yaqin do'stlarim, yaqin birga ishlaydigan xodimlarimiz, bu ishdan olinishingiz qonuniy tomondan noto'g'ri, biz yuristlar bilan maslahatlashdik, siz sudga berishingiz mumkin deb o'sha 10 avgust kuniyoq aytishgan edi. Lekin men aytdimki, yo'q, mayli, birinchidan biz o'zimizni bilimimizga, kuchimizga ishonamiz, bugun bo'lmasa ertaga ba o'zbek futbolida ishlaymiz deb. Boisi bunday olib qarasangiz, futbol olami, ayniqsa o'zbek futbol olami juda katta emas. Shuning uchun ham bunday olib qarasangiz, Baxtiyor Ashurmatov kecha boshqa jamoada bo'lsa, bugun Qo'qonda, Samvel Babayan Paxtakorda, Lokomotivda, Xitoyda yoki boshqa Vadim Abramovni olaylik, Neftchida, Bunyodkorda, terma jamoada yoki rahbarlarni olaylik, Mirjalol Qosimbekni, murabbiylardan tashqari klub xodimlarini olaylik. Aytdim, mana bilaman, Mashalda ishlagan bir do'stimiz bor, Mirolim, hozir Turon jamoasida ishlayapti. Litsenziyalash bo'yicha yoki hujjatlash bo'yicha menejer Tolibjon Qosimov kechagina Shortlandda ishlayotdi, bugun Bunyodkorda. Ya'ni futbol olami juda katta emas. Yaxshi mutaxassis bo'lsangiz, baribir yaxshi sharoitda jamoadan taklif ola olasiz. Uning uchun o'zingizga ishonishingiz kerak va o'sha ishlaringizni namoyon qilib ko'rsata olishingiz kerak. Lekin siz boshqa ishga o'tmadingiz. Takliflar bo'ldi boshqa jamoalardan, Superliga jamoalardan. Lekin men eng yaxshi variant ozgina dam olib, ozgina vaqt kutgan yaxshiroq deb qaror qabul qildim va o'sha paytda sudga ham bermadim, chunki menda fikr bo'ldi, qanday kechagina Bunyodkor manfaatlari uchun kurashib yurgan, Bunyodkor uchun jonni bermoqchi bo'lgan odam qanday Bunyodkor jamoasini sudga beradi deb. Yo'q, sizni ishdan olgan Davlat aksiyalarini boshqarish agentligi bo'yicha dedi. Yo'q, baribir unda ham men unamadim, biroq baribir sudga berdingiz-ku degan savol aytishingiz mumkin. Sudga 10 avgustdan tasavvur qiling, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, 14 dekabr kuni sudga berishga majbur bo'ldim. Nega? Xabaringiz bo'lsa, kuzga kelib Bunyodkor klubida ancha muammolar boshlandi.
oziq-ovqat bo'yicha oyliklar berilmasi 5 oygacha cho'zildi. Tashqaridan chiqib ketdi bu xabarlar. Klubga tayinlangan yangi rahbar ishga kelmay qo'ydi, ishchilar bilan ko'rishmadi, jamoa bilan tanishmadi. Umuman qandaydir parokandalik yuzaga kelayotganda, keyin o'sha menga tavsiya berishdi, o'sha yaqinlarim siz aytdingiz bunyodkor uchun kurashgan odam sudga bermayman deb. Mana endi payt keldi, bunyodkor uchun jon bergan bo'lsangiz, endi oxirigacha kurash bering bunyodkor uchun. Ya'ni sizda imkoniyat bor, sudga bering, yutib chiqing va bunyodkorni hozirgi holatda yaxshilash kerak deb. O'shandan keyin o'ylab qarasam, haqiqatda sudga berish payti kelganligi bildim. Bo'yis xabaringiz bo'lsa, Shuhrat aka Maqsudovni bosh direktor qilib qo'yilishga bir necha harakatlar bo'ldi, lekin undan oldingi direktor kasallik varaqasi ochib, ya'ni bolnichniga yotib olgan uchun buni hech qanday almashtirish imkoniyati bo'lmadi. Chunki kasallik varaqasi 120 kungacha davom etishi mumkin ekan. Ha, 120 kun agarda tasavvur qiling, dekabrdan boshlab yoki noyabrdan hisoblasangiz, mart chempionat boshlangizga cho'zilib ketardi, shartnomalarni imzolash va hokazo va hokazo ishlar qolib ketardi. Shuning uchun 14 dekabr kuni sudga berildi. 4 yig'ilish bo'ldi, 4-5 kun oralig'ida va 18 yanvar kuni sud Uchtepa tuman fuqarolik sudi qaror chiqardi meni ishga tiklanishim bo'yicha va o'shandan keyin hammasi o'zingizga tushdi. Mana xudoga shukr deb, bismillahirrohmanirrohim deb ishga kirishdik va sidqidildan yana o'zimiz ishimizni davom ettiryapmiz. Ya'ni oldingi yo'l qo'yilgan xatolardan xulosalar chiqarib, chunki BAI parvardigor oynaga qarab, o'zingiz yuzingizga qaraganingizda qilgan xatolaringiz qayerda xatoga yo'l qo'ydingiz? Sizni ishdan olinishga sabab nima bo'ldi? Yoki nimadir qilmoqchi edingiz-u, nimaga u yutuq katta emas, kichikroq bo'lib qoldi? O'sha nimani oldini olishingiz kerak degan xulosalar qildim-da va mana bugungi kunda yengishmarib ishlayapmiz. O'ylaymanki, bu yil ham bunyodkor o'z ishtiroki bilan barchani yaxshi tomondan hayron qoldiradi degan umiddamiz. Tilakdoshimiz, endi sal orqaga qaytamiz. Siz klubni tark etayotganingizda jamoa byudjetida 350 ming dollar bilan 500 million so'mdan ortiq pul bor edi. To'g'rimi? To'g'ri. Siz kelganingizda shu summa turmadi, turmaganmidi joyida? Faqat to'g'risini aytasiz. To'g'risi valyutamiz turgan edi. Chunki uni sababi ham bor edi, boisi orada klubda o'sha rahbari, oldingi rahbar qandaydir Jasur Jaloliddinovni bu ishlari noto'g'ri bo'lganligi uchun ham u pulni ishlatmay turgan edi. Ya'ni valyuta deganda nima nazarda tutmoqdasiz? Chunki Lokomotiv jamoasidan bizga 350 ming dollar valyuta demoqchiman-da, chet el valyutasida. O'sha ishlatilmaganida o'sha valyuta men kelguncha turgan bo'lgan, lekin qolgan so'm oyliklar endi uni oylik sifatida berilgan, aytaylik oziq-ovqatga yoki yo'l kiraga, komandirovkachining safar xarajatlari va bu ham ishlatilgan bo'lgan. Ya'ni uni biroq olib ketib qo'ymagan, shu klub manfaatida klub xarajatlari ishlaydi, chunki bunyodkorda asosiy tarkib o'rinbosarlardan tashqari ayollar jamoasi, futzal jamoasi bor, bunyodkor 2 jamoasi bor. Esingizda bo'lsa, men 10 avgustda ketgan bo'lsam, endi musobaqalar pandemiyadan qaytib, asosiy yuk, asosiy xarajatlar futbol klublariga shu kuz oylarida tushdi. O'sha paytda o'sha so'm hisob raqamimizni so'm 500 milliondan oshiq bo'lgan so'm pullar o'sha kuzda ishlatildi. Xo'p, Jasur Jaloliddinov evaziga olingan 350 ming dollar bu hozir jamoa qo'lidami yo bu pul hozir yo'qmi bunyodkorda? Yo, bunyodkorda bor bu pul. Bu pulni biz sekin-sekin ehtiyojlarimizga ishlatyapmiz. 350 mingdan 100 ming dollarini ishlatdik. Qolgani hisob raqamimizda turibdi. Qarab maqsadli ishlatish nimasidamiz, niyatidamiz. Bu pullar hech qayerga ketgan yo'q. Bu pullar bunyodkorniki. Ommaviy axborot vositalarida yozilgan deb pul kelib tushgan, lekin bunyodkor ishlata olmayapti. Bu noto'g'ri degan narsalar asossiz, hammasi o'z o'rnida. Mana hamma narsani tikladik, pullar tushdi. Pullar o'zimizning hisob raqamimizda, buni hech kim olib qo'ya olmaydi. Shuning uchun ommaviy axborot vositalarida ba'zida bo'rttiribroq yoki sal orttiribroq gapirildi. Pul tushib kelib tushgan, lekin bunyodkor nimagadir ishlata olmayapti. Xo'p. Xo'p. Vadim Karlench Abramov uning terma jamoa bilan birgalikda bunyodkorda ishlagani jamoa foydasiga ishladimi yo bunga pand berdi deb o'ylaysizmi, nima deb o'ylaysiz? Chunki bunyodkorda hatto chempionlik uchun imkon bor edi. To'g'ri aytyapsiz, pand berdi deb o'ylayman, ko'proq buni tan olish kerak. Boisi 2019-yil bilsangiz 3-chi o'rinda oldik, chunki Vadim Karlenchni ko'proq e'tibori terma jamoada emas, klubda edi. Keyingi yilda esa terma jamoa yig'inlari,
Şu o'sha yig'inlarda bo'lganda jamoani Marat Miftaxudinov katta murabbiy shug'ullantirib turganligi, baribir bosh murabbiy bilan katta murabbiyni farqi bo'ladi. Buni ochiq-oydin aytish kerak, bunda yomonlik yoki tirnoq ostidan kir qidirish kerak emas. Solishtirib aytganda pand berdi bizga. Bu pand berdi. Xo'p, endi Vadim Abramov jamoani tark etdi va nima uchun aynan Shuhrat Maqsudov uning o'rnini egallash kerak? Siz baribir shu narsada ishtirok etgan odamsiz. Imkoni bo'lsa izohlab bersangiz. Birinchi navbatda biz musobaqa biz 10 mart kuni Mashal jamoasini qabul qilamiz. Kecha 3 mart bo'lsa 7 kun qolganda musobaqa startiga biz uchun 7 kun qolganda bu yosh murabbiy tayinlandi. Biz tashqaridan boshqa futbolchilarni ham yaxshi bilmaydigan yoki futbolchilar u murabbiyni yaxshi bilmaydigan bu futbolchilarni qanday taktikada tayyorgarlik qilishdi mavsumga, qanday taktikada davom ettirishadi mavsumda bilmaydigan tashqaridan mutaxassis jalb qilmaslik birinchi omil bo'ldi. Ya'ni o'zimiz ichki zaxiralardan ichki rezervlardan qidirishda lozim topdik va ikkinchi omil Marat Miftaxudinov Vadim Abramovdan keyingi katta murabbiy bo'lib turgan bo'lsa o'tgan yili endi bosh murabbiy bo'lish uchun Superliga talablariga ko'ra litsenziyaning talablariga ko'ra pro litsenziyaga ega bo'lish kerak. Pro toifasidagi murabbiylik litsenziyasiga bizda Shuhrat Maqsudov ega edi. Shuning uchun Shuhrat Maqsudovga biz bosh murabbiylik vazifasini taklif etdik. Buni klubimiz prezidenti ma'qulladi va Shuhrat Maqsudov bosh murabbiy etib tayinlandi. Demak, hozir Shuhrat Maqsudov faqat pro litsenziyasi borligi uchun jamoa bosh murabbiyiga aylanmoqda. Baribir jamoa bilan asosan o'sha hozir aytgan katta murabbiy olib boradi. Yo'q, men bunday demagan bo'lardim. Boisi Shuhrat Maqsudov ham xabaringiz bor, o'ziga yarasha nomiga ega bo'lgan, o'z o'rniga ega futbolchi bo'lgan. Keyinchalik faoliyatini Neftchi jamoasida yakunlab, murabbiylar shtabida ishladi, terma jamoada ishladi, Olimpiya terma jamoasida ishladi. Bunyodkorda yoshlarni chempion qildi. Hozirgi kunda Bunyodkor jamoasining asosini tashkil qilayotgan masalan Nurullo To'xtasinov, Abdulla Abdullayev, Mirjaxon Mirahmadov va hokazo futbolchilar bilan yoshlar birinchilikda chempionlikni qo'lga kiritgan 2017 yili Shuhrat Maqsudov. Ya'ni futbolchilarimiz yaxshi biladi va o'z tajriba va ko'nikmalarga ega. Shuning uchun biz nafaqat pro litsenziyaga borligi uchun Shuhrat Maqsudov o'zimizni murabbiy va albatta tajribaga ega bo'lganligi uchun tayinladik. Mahalliy kadr. Albatta. Xo'p, o'zbek futbolini ichidasiz bir necha yildan beri. Aytingchi, o'zbek futbol klublaridan 3 ta qanday yomon illatni olib tashlasak, o'zbek futboli kuchayadi. 3 ta. Xo'p, 3 ta eng yomon illatni olib tashlaydigan bo'lsak, menimcha birinchisi bu o'sha boya ham aytib o'tdik. Endi jamoalarga bog'liq bo'lmagan illatlar ham bo'lishi mumkin-da, u jamoa nima deydi? Shu jamoaga aloqador illatlarni nazarda tutadigan bo'lsak, birinchisi bu moliyaviy holatni inobatga olish kerak. Ya'ni hammada ham barqaror moliyaviy holat emas. Ana shu barqarorsizlikni yo'qotish kerak jamoalarda. Boya aytdim, Malayziyada qanaqa, biz odatda Malayziyalarni mensimaymiz ularni chempionatlarni, lekin ular tashkiliy jihatdan rang-baranglik, o'yinlar tashkil qilish, pullarni vaqtida to'lash, yaxshi transferlar amalga oshirish uchun allaqachon bizdan oldinga o'tib ketgan, buni Malayziyaga o'yinlarga borib ko'rgan insonlar bilishadi. O'sha birinchi navbatda moliyaviy barqarorsizlik deymizmi, moliyaviy bir tekisi bir maromda bo'lgan holat, eng klublarimizga xalaqit berayotgan holat shu. Chunki hatto bilamizki, mana tan olish kerak, sport ekipirovkasini jamoalarda mavsumni oldin o'z vaqtida yetkazib kelishlari muammo bo'lib qoladi ba'zida. Ba'zi klublar Yevropalarda bilasiz, 1 yil oldin keyingi mavsumda qanday ekipirovkada o'ynashligini namoyish qilishadi. Ikkinchisiga keladigan bo'lsak, menimcha ikkinchisi bu o'sha baribir ko'p narsa moliyaga bog'liq, o'shundan kelib chiqadigan kadrlar qo'nimsizligini ham olib tashlash kerak. Ya'ni futbolchilarni bu jamoadan bu jamoaga aytaylik, ommaviy tarzda ko'chib o'tishligi yoki jamoada bir moliyaviy muammo bo'lib qoldim, birdaniga jamoani tark etishligi yoki yangi jamoa paydo bo'lsa, o'sha jamoada paydo bo'lib qolishligi, ya'ni baribir o'sha shartnomalarda imkon qadar ko'proq muddatga qo'yilishligi. Va uchinchisi, men o'ylaymanki, murabbiylarimiz masalasiga qadaladi. Murabbiylar xafa bo'lishmasin. Misol uchun futbol faoliyatini yaqinda yakunlagan murabbiylar bor. Birdaniga asosiy jamoada yordamchi bo'ladi yoki o'rinbosarlar jamoasida ishlashni xohlashadi.
ular ham bunday olib qarasak, Yevropada unaqa emas, aytishadi. Men aytaylik, Jean-Pierre Papin degan futbolchi zo'r bo'lardi Fransiyada. Men faoliyatimni tugatdim. Endi sizlar Jean-Pierre Papin degan to'purardi bilardinglar. Jean-Pierre Papin degan murabbiyni hech kim bilmaydi. Shuning uchun endi men murabbiylikda nom qozonishim kerak deb, natijada nom qozona olmadi. Hozir sharhlovchi bo'lib ishlaydi. Demoqchimanki, ular odatda 2-3 yil o'z ustida o'qishadi. Bizning murabbiylar ham masalan mana hozir Yevropa davlati demaylik, Krasnodarga borishsan yoki Rostovga borishsan yoki aytaylik Moskva klublariga borishsan, o'shlardan ish o'rganishsan yoki undan keyin Qozog'istonga borsan, undan keyin Turkiyaga borish mumkin. Bir 3-4 yil o'z ustlarida ishlab, solishtirib ko'rgandan keyin keyin murabbiylik boshlansa, men o'ylaymanki, futbolimizga, futbolchilarimizga, kelajak avlodga qo'lga kiritadigan natijalarga bu katta foyda bo'ladi. Bizda esa birdaniga faoliyatini tugatib turib, birdan murabbiylikni istaydigan murabbiylar ko'p. O'shanga bu narsani endi ochiq-oydin, balki o'sha sharoit yo'qdir murabbiylarda ham, balki vaqti yo'qdir, lekin baribir o'sha narsani yo'lga qo'ymas ekanmiz, biz eng aliga nima deydi, tajribali murabbiy deymizki, baribir zarur tajribaga vaqtida ega bo'lmasa, keyin murabbiy vaqt topa olmaydi, jamoalardan bo'sha olmaydi. Chunki unga ishidan bo'sh payt qiyin bo'ladi. O'shanga futbolchilik bilan murabbiylikni boshlash orasida shu 3-4 yil men o'z ustida ishlashini, ayniqsa xorijiy davlatlarga borib malaka oshirib, keyin ish boshlashlarini men tilakdoshman. Shu 3-chi omad sifatida shuni ko'rsatgan bo'lardim. Xo'p, Bunyodkor klubini 200 yillik akademiyasi bor. Bu nafaqat Bunyodkor, balki butun o'zbek futbolining faxri. Mana siz baribir akademiyaga aloqador shaxssiz. Faqat to'g'risini ayting. Sizga hech qo'ng'iroq bo'lganmi, biror bir yigitni akademiyaga olish kerak deb, iltimos nomami, taklifmi, pulmi, shunaqa takliflar bo'lganmi? Bu qo'ng'iroqlar doimo bo'ladi, chunki akademiyamiz tomonida ham shaxsan o'zim, endi balki sizlar borganmisizlar, ko'rganmisizlar yo'qmi, juda ko'p joyda e'lonlar yopishtirib qo'yganmiz. Shu akademiyaga olinishda sizning yoki farzandingizning haq-huquqlari buzilgan bo'lsa yoki korrupsiya alomatlarini sezsangiz, bevosita direktorga murojaat qiling deb o'zimni Telegram nomerlarimni qoldirganman, telefon raqamlarimni. Juda ko'p qo'ng'iroq bo'ladi. Juda ko'p murojaat qilishadi. Lekin aksariyati mana intervyudan keyin telefonimni ochib ko'rsatib qo'yishim mumkin. Shu gapingizga ham rahmat. Shu narsani o'zini yo'lga qo'yganingizga rahmat. Bu hech qaysi klubda yo'q bu narsa boshqa. Bilmayman, balki bor yo'qligini hozir men bitta bizda desam maqtagan kirib qolmaydi. Shuni o'ziga rahmat. Bizda hammasi zo'r, akademiyada sharoit zo'r, minnatdormiz deb juda ko'pchilik minnatdorchi bilishadi. To'g'ri, sana yaqinda bir Bekobodli ukamiz yozibdi, men 99-yil bo'laman, borsam bo'ladimi dedi. Endi u bolani ham yo'q desangiz, akademiyaga 99-yil bolalarni ololmaymiz. Ikkinchiga jamoalarimiz bor, kelib ko'rikka taklif qilmoqchimiz shu kunlarda. Mayli, kelsin, bir hafta shug'ullansin, qani o'zini qanday solishtirib ko'radi. Biz ham endi har bitta bolani jamoamizga taklif qilamiz, lekin olib qolmaymiz. Chunki bor futbolchilardan ustunligini namoyish etsagina olib qolamiz. Shuning uchun qo'ng'iroqlar, takliflar ko'p bo'ladi. Biz meni birinchi navbatda aytadiganim, marhamat, mana bir hafta shug'ullanadi, murabbiy ko'radi, lekin shunaqa topilma bolalar ham chiqib qoladi. To'g'rimi? Mana masalan uchun biz 2 yil oldin Xorazmdan hozirgi kunda 2006-yil bola Alloh bergan Karimov degan bolani ko'rib qoldik. U bola yoqdi. Mana to'g'risi bu hayron qolarli, hali Super Ligada muncha narx bermaydi. 50 million so'mga shu bolani Xorazm futbol akademiyasidan Bunyodkorga taklif qildik. 50 million so'm. Hozirgi kunda bu bola ko'z tegmasin, Alloh yo'lini ochsa, Xudo yo'lini ochsa, juda markaziy yarim himoyachi, playmaker, maydonni juda zo'r ko'radi. Hozir o'zini yoshda terma jamoa a'zosi. Aytaylik, hozirgi kunda 15 yosh bo'lsa, taxminan 6-7 yoshdan keyin, balki o'smirlar yoshlar terma jamoasini ko'ramiz, 6-7 yoshdan keyin 21-22 yoshda bu bola juda kuchli futbolchiga aylanadi. O'sha uchun biz seleksiya ishlarini hech qachon to'xtatmaymiz. Doimo mutaxassislarimiz ham harakatda va hech kimga biz yo'q demaymiz. Bunyodkor bizning shiorimiz bor. Bunyodkor jamoasini, Bunyodkor klubini, Bunyodkor akademiyasining eshigi har doim hamma uchun ochiq. Faqatgina Bunyodkor jamoasi darvozasi raqiblar uchun bekin bo'lsa deymiz. To'g'ri, hozir juda ham chiroyli javob berdingiz, lekin savolga javob bermadingiz. Men yana bir savol qaytaraman. Sizga qo'ng'iroq bo'lganmi? Yuqoridan yo bir puli bor odam, yo bir hokimiyatda ishlaydigan, yo bir futbol rahbarini jiyanimi, ukasimi, ukasining o'g'limi, shunaqa mening bolam Bunyodkorda o'ynashi kerak, Ulug'bek, shuni hal qiling deb sizga shunaqa qo'ng'iroqlar bo'ladi? Yo'q, yo'q, menga shaxsan bunday qo'ng'iroq bo'lmagan. Bunyodkorda o'ynash kerak desa, bu asosiy tarkib, o'rinbosar, asosiy tarkib o'rinbosarlarga bu hech qanday
gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda biz murabbiylarga nima deymiz u? Agarda o'zimiz palonchi o'ynash kerak desa, oynaga qarab, o'zingizga qarab gapirganingizda, menimcha oynaga qarab o'zingiz qizarib ketsangiz kerak, vijdoningiz qabul qilmasa kerak bu narsani. Lekin akademiya jamoalariga ham bizda aytayapmanki, bizda yo'l oson. Boisi biz hech kimga atkaz qilmaymiz, hech kimga yo'q javob beramiz. Shuning uchun ham bizda har bir mana 10 xil toifa bo'lsa, yosh, 10 ta yosh. Har birtasida 3 tadan jamoa bor. Toifalarga bo'lib qo'yganmiz. A toifa eng zo'r bolalar pul to'lamasdan qatnashadi, eng zo'rlari. B toifa o'rtacha, C toifa endi futbolga kelgan, ortiqcha vazni bor, biz hech kimga yo'q deymiz. Ulardan badal pullari olinadi har oyda. Yaxshi, badal pullari ham biz ancha-muncha chiqimlarimizni qoplashga yordam beradi. Shuning uchun bizda hech kimga yo'q demaymiz. Kelaveradi, olaveramiz, kelaveradi, olaveramiz, muammo yo'q. Ya'ni shuni yo'l qo'yganmiz, bari chunki birinchidan o'sha futbolchi bo'lib yetishmasa ham rahmat bunyodkorga deb sog'lom inson bo'lib yetishadi. Yomon illatlardan yiroq yuradi. Yoki charchab mashg'ulotdan uyga kelganda ko'chaga chiqib yetib vaqtini mazmunsiz o'tkazmasdan uxlab qolishi mumkin charchab. Shuning uchun futbol kimdir hakam bo'lishi mumkin, kimdir keyinchalik murabbiy bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz hech kimga yo'q demaymiz. Shuning uchun bizga bo'ladigan qo'ng'iroqlarga har doim xursandmiz. Biz biroq majburlab aynan asosiy jamoaga yoki o'rinbosarlarga futbolchini tiqib qo'y deya olmaydi. Lekin biz har bir bolaga imkoniyat beramiz o'zini fizik futbolga javob beradigan parametrlarga yarasha jamoamizga jalb qilamiz. Xo'p, Vadim Abramov nima uchun ketdi jamoadan? Vaholanki siz buni istamagandingiz. Vadim Abramov 2020 yil 31 dekabr kuni klub bilan tuzgan mehnat shartnomasi o'z yakuniga yetdi. Hamda o'sha mehnat shartnomasi yakuniga yetguncha bilsangiz, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi ijro qo'mini qarori qabul qilindi, ya'ni milliy olimpiya yoki yoshlar o'smirlar terma jamoada ishlaydigan murabbiylar klublarda har qanday lavozimlarda ishlamasin. Ya'ni bizga birinchi shartnoma tugaganligi, birinchi bu qaror chiqqanligi, chunki shartnoma undan keyin tugadi, ikkinchi shartnoma tugaganligi munosabatida Vadim Abramov hozir bunyodkorda emas. Deylik, mana siz O'zbekiston terma jamoasini hisobga olmaymiz. Nima deb o'ylaysiz, Vadim Abramovni xayolini, bor e'tiborini bunyodkor jamoasiga qaratganida terma jamoa bilan nima deydi, aralashib qolmaganida, terma jamoa bilan band bo'lib qolmaganida bunyodkor jamoasi mana shu 3 yil ichida kuchliroq shakllangan bo'larmidi? Shakllangan bo'lar edi deb ayta olaman. Bo'yicha 19-yilgi bunyodkorni yaxshi eslang, ko'pchilik jamoa 10-10 o'rinda ham egallay oladimi? Jamoa 5-6 o'rinlar haqida birovmi gapirmayotdi. Va natijada jamoa 3 o'rin bilan yakunladi. Osiyo Chempionlar Ligasi saralash bosqichiga yo'llanma oldi. 20 yilda 4 o'rinda oldik. Lekin o'sha muammolar bo'lmaganda, bunyodkorga Jasur Jaloliddin transferdan kelib tushgan pulni vaqtida olib, o'sha futbolchilarga mukofot pullari tariqasida berib, ularning kayfiyatini ko'tarib, yana ham kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shganimizda men o'ylaymanki, nasib emas, biz 2 o'rinda bemalol olishimiz mumkin edi. Chunki jamoamiz kuchsiz emas edi. Biz oldingi yilgi tarkibdan deyarli yo'qotish, hech qanday yo'qotish yo'q edi, lekin o'sha ichki muammolar, moliyaviy muammolar jamoaga xalaqit berdi. Ya'ni futbolchilarda birdan bo'lib o'ynab, natija uchun baribir kayfiyati bo'lmadi o'sha paytda futbolchilarda. Uni intervyulardan ham barcha sezdi. O'sha narsa eng salbiy omil sifatida rol o'ynadi. Biz 2 o'rinda ham olishimiz mumkin edi 20 yil yakunlari bo'yicha. Xo'p, bunyodkor jamoasini stadionining chimi nima uchun hech o'ziga kelmayapti? Hech ham. Endi men hozir chim mutaxassis emasman yoki boshqa sabablar tufayli bu savoldan qochib javob bermasdi xohlamayman. Bu yerda endi hozir mutaxassislar bir necha yillar davomida mana o'zimiz ham qiziqib o'rganib so'raymiz. Kimdir tuproq qismida muammo bor deydi. Kimdir üstü yopiq oftob yetarlicha tushmaydi deydi. Yana kimdir yopiqligidan ventilyatsiya havo aylanishi yaxshi emas deydi. Hozir qisman bo'lsa ham o'sha tribunalardan kiriladigan joylarda yaxli to'siq bor edi. O'sha joylarni ochib, panjaralar qo'yib qo'yilgan, o'sha yerdan havo kirib turibdi. Har bir tribunaga kiradigan joylardan taxminan juda ko'p joy, adashmasam bir 20 ga yaqin kirish bo'lsa kerak tribunalarga. Havo ventilyatsiyasini sal aylantira oldik. Endi hozir ayni kunlarda arab mutaxassislari ishlashyapti. Ularni tavsiyalariga ko'ra hozir shunday ximik moddalar
maydonga sepilyapti. Ya'ni maysani ildizini 15 santimetr ichkariga o'stiradigan. Baquvvatroq qilish. Ya'ni chunki o'sha ildiz qancha chuqurroqqa o'ssa, shunda maydon qo'porilib yoki futbolchilar patkat tashaganda bir aytaylik o'ylib chiqib ketmaydi ekan. Endi ko'ramiz 10 mart kuni birinchi o'yinimiz. Bunyodkor Mashal jamoasini qabul qiladi. Birinchi turda 18:30 da boshlanadi. Xudo xolasa 18:30 da maydonda qanday holatga yetib kelganligini bu yil qaror yaxshi bo'ldi. O'ylaymanki, maydon bu yil uyaltirib qo'ymaydi. İnşallah. Xo'p, 10 yil avvalgi O'zbekiston chempionati va hozirgi O'zbekiston chempionati qaysi biri kuchliroq? ...2010-2011 mavsum, 2020-2021 mavsum. Menimcha endi baribir O'zbekiston chempionatini hozirgisi kuchliroq deb men hisoblayman. Boisi birinchidan tashkiliy jihatlardan ancha o'sdi liga. Ya'ni barcha o'yinlarni translyatsiyasini ko'ryapmiz. Qaysilarnidir jonlida, qaysilarnidir bir-biriga to'g'ri kelib qolsa yozib olingan holatda. Faqatgina o'sha paytda o'yinlarning soni kamligi va Yevropadagi translyatsiyalarda O'zbekistonga u darajada ommaviy tarzda kirib kelmaganligi uchun balki aldamchi fikr bo'lishi mumkin. Bizda o'sha paytda chempionat kuchligida zo'r o'yinchilar o'ynardi, yulduzlar palonchi-pisonchi deb. Hozir esa xuddi shunday saviyadagi futbolchilarimiz harakati, aytaylik Messi, Salah yoki Vardi yoki boshqa o'yinchilarda o'yinlarni ko'rib turgan muxlislarda ularni saviyasini ko'rib bizga bu futbolchilarga sal pastroq baho berayotganini evaziga aldamchi harakat bo'lib chempionatimiz kuchsizlandi deyishimiz mumkin. Vaholanki chempionatimiz kuchli bo'ldi deb aytishim mumkin. Boisi o'sha 10 yil oldin Paxtakor jamoasi ketma-ket necha yil chempion bo'ldi, keyin Bunyodkor chempion bo'ldi. Harqalay oxirgi yillarda mana Paxtakor chempion bo'ldi, undan oldin Lokomotiv bo'ldi. Ya'ni almashtirish jarayoni bo'lib turibdi. Mana hozir bu yil chempionatimiz yana ham qiziydi. Paxtakor jamoasi ham bir nechta yulduzlarini yo'qotdi. Lokomotiv kuchaydi. Bunyodkor ham hozir yaxshi tarkib yiqqan. Nabahor, Nasaf shu doimiy yuqori o'rinlar kurashuvchi jamoalar menimcha bu yilgi chempionatimiz qizg'in bo'ladi. Shuning uchun bu yilgi chempionatni ham ko'rib xulosa qilishimiz mumkin. Hozirgi chempionatlarimiz bab kuchli deb hisoblayman men. Boisi mana hozir chiqib o'ynashyapti. Mana bu yilda o'zidan nechta futbolchilarimiz chet el davlatlariga ketdi. Doston Hamdamov yoki Jaloliddin Masharipov yoki Igor Sergeyev aytish mumkin. Yoki mana hech qachon Metallurg jamoasidan kamdan deyarli bo'lmagan shekilli Metallurg tarixida transfer qilingan birinchi marta Shahzod Baydullayev Shaxtyor Soligorskga transfer qilindi. Adashmayapmanmi Shaxtyorga? Yoki boshqa jamoalarda. Shuning uchun o'ylaymanki, so'nggi yillarda chempionatimiz ancha kuchayapti. Xo'p, mayli, boshqa jamoalar haqida gap ketar ekan. Moliyachi sifatida, bilimli inson sifatida Turon jamoasini qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz kelajagini? Mana shu mavsumda jamoani kuchi yetarmikan ilk shaxsiy jamoani? Turon jamoasi biz bilan yaqinda o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazdi. Men sizga aytaman, Turon jamoasi bu juda ko'pchilikka bosh og'riq bo'ladi. Jamoa juda yaxshi, tez, ancha yaxshi tajribali futbolchilarni yig'ib olgan. O'ylaymanki, Turon jamoasi so'nggi yillarda moliyaviy muammolar tufayli qiynalayotgan, mana Buxoro tushib ketib qoldi, mana bilasiz, yoki Andijon yoki mana Neftchi tushib ketib chiqolmayapti. Shu jamoalarning ichida menimcha o'zini yo'qotib qo'ymasa kerak. Ya'ni bizni aytaylik, asosan ligada qolish uchun kurashadigan jamoalar ichida o'zini yo'qotib qo'ymasa kerak. Balki men aytishim mumkin, 14 ta jamoaning ichidan Turon 8-chi o'rinda olsa ham men hayron qolmayman. 7-8-chi o'rinda olsa. Xo'p, mayli, uni o'rni o'z yo'liga, jamoani finans, ya'ni moliyaviy jihatdan kuchi yetarmikan mavsum so'ngiga qadar ushlab turishga? Foyda ola oladimi demoqchiman shu ligadan? Yetadi, yo'q, foyda ola olmaydi ligadan. Ola olmaydi. Faqatgina bu futboldan foyda olish o'zi menimcha dunyoda bir 5 ta 10 ta jamoa bo'lsa kerak futbol klubi foyda oladigan. Bavariya, Barselona, Bavariyalar, Uruindagi jamoalar, qolganlari hammasi, hatto Rossiya jamoalari ham yoki Yevropani bir qancha jamoalar ham bilamizki, mana Xitoydagi hozir inqirozni ko'ryapsiz. Futbol asosan bu ishlab chiqarish emas. Ishlab chiqarishda tannarxda kichikroq qilib, kattaroq narxga sotsangiz, o'rtada foyda qoladi. Futboldagi asosiy chiqimlarni inobatga oling, bu oyliklar, mukofot pullari, safar xarajatlari, mehmonxona,
oziq-ovqat, transport, qaysi biri qaytadi, hech qaysinisi qaytmaydigan xarajatlar, shu iqtisodiyotda nima bor? Nima qoplanmaydigan xarajatlar tushunchasi, ya'ni hech qaysinisi qaytmaydi, faqatgina ketadi. O'shu futbol klublarini ushlab turish ham qiyin muammo. Turon rahbarlariga tasanno aytish kerak, shaxsiy mana klub shunchalik o'z bizneslari orqali buncha jamoa yaratishdi, stadionni juda tashqi ko'rinishini chiroyli qilishibdi, men hayron qoldim. Mana Fozil Musayev degan o'yinchilarni chaqira olishdi o'z tarkibiga. Shuning uchun ularga omad tilayman, bunaqa jamoalarimiz ko'paysin. Lekin shu yerda bir narsa aytib o'tib ketaman. Biz davlat pulini klublar kamroq ishlatish kerak deymiz. To'g'ri, biz ham shuning tarafdorimiz. Yoki klublar o'z-o'zini moliyalashtirishga o'tish kerak sekin-sekin deymiz. Bu ham juda yaxshi taklif. Lekin hozir buni tan olib aytish kerak. Translyatsiyalardan futbol klublariga hech qanday daromad yo'q. Translyatsiyadan daromad yo'q. Maydon atrofida reklama ishlarini aytaylik, 44 ta 45 ta reklama ishni bo'lsa, yarmi Coca-Cola, Apex, Milliy Olimpiya Qo'mitasi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, Tribunus, ya'ni PFLning hamkorlari bilan egallangan yarmi, to'lamas yarmi. Mana translyatsiya Coca-Cola dan hamkorlik qilinadi. Coca-Cola, ya'ni o'sha Coca-Cola Superliga mahsulotini Bunyodkor bilan Navbahor maydonga tushib yaratadi yoki Qizilqum bilan Suv devoni maydonga tushib yaratadi. Futbolchilar, futbolchilarning kiyimlarida Coca-Cola ning emasmi? Lekin Coca-Cola Superligasidan hech qanday futbol klublariga taqsimlanmaydi daromad. Keyin mukofot pullari yo'q. Birinchi o'rin, ikkinchi, uchinchi. Lekin badal pullari bor klublarda. O'shanga menga savol tug'iladi. Shu o'zimiz o'zimizni ta'minlashimiz kerak deymiz. O'zimizni o'zimiz nima qilishimiz kerak deymiz. Xo'p, mana men hozir futboldagi eng asosiy daromadlarni keltirdim. Boshqa qanday yo'li bor yana futbol klublarida o'z-o'zini ta'minlashdi? Birorta biz reklamachiga yoki biror o'zimizni bosh homiydan boshqa kompaniyaga borib murojaat qilib, biz iltimos biz bilan hamkorlik qilinglar. Ha, yaxshi, nima so'raysizlar? Pul so'raymiz. Uni evaziga nima berasizlar desa, faqat futbolkamizda oldi band lekin. Yo'q, oldi band. Hozir lekin PFLga rahmat. Bu narsani Diyor Imomxo'jayev juda yaxshi qabul qildi. Futbolchani orqa raqamiga yozib berdi. Yo'q, farqisi yo'q. Mana hozir Jaloliddin Masharipni ko'rsangiz, tepasida Nissan, Al-Shabab aloqalida, pastida arabcha yozuv. Fransiya jamoalarini qarasangiz, aytaylik, bo'yindagi chekasida bor masalan, yoki familiyani ustida bor, orqada bor, aytki, bu jinoyat emas. Formangizga xohlasangiz 20 ta sponsorni yopishtiring, PFL qarshi emas. Bunisiga rahmat. Mana sekin-sekin yo'l ochilyapti. Demoqchimanki, ba'zi holatlar bor. Yaxshi kompaniyalardan takliflar chiqyapti. Ba'zi yo'nalishlar bo'yicha biz u to'g'ri kelmayapti bizning nimamizga. Misol uchun aytaylik, Pepsi kompaniyasi Bunyodkorga chiqqanda, lekin gazli ichimliklarda Coca-Cola Superliga bo'lish uchun o'yinlar davomida reklama qilish mumkin emas. Xolangi Pepsi yaxshi summa taklif qiladi. Pepsi yaxshi summa taklif qiladi, chunki ular Coca-Cola bilan har doim birga raqobatchi. Demoqchimanki, shu tomondan ham bir o'zi mana futbolni rivojlantirish haqida gap ketyapti. Bu yil bo'lmasa keyingi yil, keyingi yil bo'lsa undan keyingi yil bir klublar ham yig'ilib shu masalada bir nima deydi, to'xtamga kelish kerak. Qandaydir ligani yana ham serdaromad qilaylik. Hozirgi Coca-Cola berayotgan pulga qoniqmaylikda, hozir qancha berayotgan bo'lsa yana ham katta olaydi, klublarga ham bundan tushsin. Chunki badal pullarimizni qoplasin demoqchiman. O'ylaymanki, bu narsa professional futbol ligasining rejalarida ham bor va aytaylik, yildan yilga bu narsa takomillashib borib, ba'zi shu narsalarga biz ham kelamiz oxir oqibat. Deylik, badal pulini olib tashlash klublarga qanchalik katta yordam beradi moddiy? Batamon badal pullar olib tashlasin. Men taxminan hozir Superliga, birinchi liga jamoalarimiz bor. Xorijiy futbolchilarni ro'yxatga olishga badal pul topishadi. Har bir xorijiy futbolchiga 40 milliondan. Bu ham taxminan har bitta klubga 600 million bu bir mavsum davomida 600 million xarajat olib keladi. Endi misol uchun, masalan, mana PFL ruxsat berdi futbolkalarga, nechta homiy qo'ysanglar, qancha homiy bilan gaplashsanglar, bu to'g'ri yo'l. Bu ya'ni to'g'ri yo'l qilishdi. Mana Osiyo Chempionlar Ligasida bunga ruxsat yo'q. Shunda ham chegaralab qo'ygan oldidagi bosh homiyda logotipi 200 santimetr kvadratdan katta bo'lishi kerak emas, ya'ni 10 ga 20 bo'lishi kerak. Nega ular chegaralab qo'ygan va boshqa hech qanday sponsorda logotipini boshqa qo'ya olmaysiz? Ya'ni shortingizga ham o'sha sponsorni qo'ya olmaysiz. Bitta shu futbolkani old tomonda bo'ladi, xolos. Boisi ular legionerlarni ro'yxatga olishga badal pul olmaydi. Xohlagancha legioner endi belgilangan 3+1 da ularga pul to'lash kerak emas.
ular Osiyo chempionlariga esa qatnashish uchun badal pul olmaydi Osiyo futbol konfederatsiyasi. Aksincha safarga har bir uyushtirilgan safarga safar xarajatlaringizni qoplab beradi. Har bir qozonilgan g'alabaga 3 ochkoga alohida pul, 1 ochko durang o'ynasangiz alohida pul, guruhdan chiqsangiz yana pul. Oxiri chempion 3 million dollargacha men pul ishladim yoki OFK kubogining g'olibi 1.5 million dollar ishladi. Ya'ni demoqchimanki, biz ham shu shunday holatlarga Superligamiz ham kelishini orzu qilamiz. Albatta. Suhbatimiz so'ngida hozir 3 plus 1 limitini eslatdingiz. Bu narsa rejada bor edi. Siz Bunyodkor jamoasini direktori, fidoisi, bosh muxlisi sifatida shu jamoada to'p surishini istagan 3ta xorijlik va 1ta osiyolik futbolchini aytib bersangiz bizga. Kimlar shu jamoa siz Bunyodkorda to'p surishini istagan bo'lardingiz? 3ta xorijlik. Shaxsiy fikringiz va 1ta osiyolik futbolchi. Bu savolingizga to'g'risini tan olib aytaman. Men juda ham xorij futbol mutaxassisi emasman, uni tan olib aytishim kerak. Deyarli shu ertalabdan kechgacha ishsiz futbolda bo'lgandan keyin, o'zbek futbolining ichida bo'lgandan keyin yana bir televizorda yoki telefonda futbol ko'rishga odatda vaqtingiz ham qolmaydi ekan. Shuning uchun endi men kim masalan nima qilardim? Balki oldingi o'ynab ketgan futbolchilardan shular yana o'sha paytga qaytsa, o'sha yoshligiga deydigan birinchi navbatda Jose Luis Villanueva'ni Bunyodkorda o'sha davrlarni yaxshi eslasam, shunaqa to'p urar o'yinchi kerak bizga. Rivaldo'dagi o'rtada o'ynaydigan playmaker kerak. Osiyolik futbolchilardan bilasiz, Minori Sato ham yomon o'yin ko'rsatmadi va juda hurmat qilaman, hozirga davr aloqalar ushlab turaman Shaker Zuagi bilan. Shu futbolchilar yana o'sha paytda Bunyodkorga men aytaylik Zuagi, Sato, Rivaldo, Villanueva, to'g'ri, men 3 ta o'yinchi o'rtada o'ynashi mumkin deysiz mumkin. Rivaldo aytaylik playmaker bo'lsa, Shaker Zuagi chap o'ng qanotda ham shunaqa hali butun maydon kenglik bo'yicha o'ynardi. Minori Sato'da orqaroqda tayanch yana himoya sifatida ham qo'ysa bo'lardi. Shuning uchun shu 3 ta futbolchilarni menga o'yinlari juda Bunyodkorga yoqqan, o'sha paytda ham Bunyodkorga bularni foydasi tega olgan. Muxlislar ham shuning uchun juda yaxshi taassurotlar bilan eslashadi. Shu 3 plus 1 da shu men shu talqinda aytgan bo'lardimiz. Ajoyib o'xshatish. Hammasi uchun rahmat. Ulug'bek aka, bugungi suhbat uchun rahmat. Bunyodkor jamoasini kelajakdagi faoliyatiga omad va zafarlar tilab qolamiz. Rahmat, sizlarga ham ijodiylarga omad tilaymiz. Fursatdan foydalanib mana bahoriy ayyomlar arafasida turibmiz. Sizlarning ijodiy guruhlaringizda O'zbekiston xalqini, ayniqsa mana yaqinlashib kelayotgan onalar, aytaylik Munis opa singillarni bayram bilan tabriklayman hammani. Hammani xonadonda har doim faqat xursandchilik bo'lsin. Hamma Bunyodkor uchun muxlislik qilaversin. Rahmat aka. Kattakon. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.